assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu muhtaram azizlar hurmatli do'stlar ramazoni sharifning navbatdagi kunida siz azizlar ila dunyo va oxiratning ziynati bo'lgan qur'on va sunnatdan yuksak o'rin egallagan va hatto payg'ambarlarga ham ziynat bo'lgan bir xislat haqida do'stlik borasida suhbatlashib o'tamiz do'stlik so'zi arab tilidagi ko'rinishida sodiqun astiqou ko'rinishida bo'ladi sadaqa fe'li bilan bitta o'zakdan kelib chiqadi ro'ib isvahoniy rahimaulloh o'zlarining mufrodatlarida aytadilarki as sadoqatu do'stlik deb yaxshilikka mehr muhabbatga yaxshi rishtalarga bo'lgan e'tiqodga aytiladi ya'ni e'tiqodning yaxshilikka burilishiga do'stlik deb nomlanadi va bu inson uchun xosdir ya'ni do'stlik mavzusi aslida insondan boshqa ishlatilmaydi masalan bahaimlarga ya'ni hayvonlarga nisbatan ba'zan do'stlik jumlasini so'zining ishlatilganligiga guvoh bo'lasiz adabiyotlarda shunday hayvonlardan biri masalan ot it yoki boshqa lekin aslida do'stlik istilohi faqat insonga xos qilingan chunki do'stlik faqat xatti harakatlardangina iborat emasda do'stlik e'tiqodga oid narsa ko'ngilga bog'liq narsa iymonga tegishli narsa dunyo va oxiratga oid narsa bo'lgani uchun u insonga xos qilingan do'stlik ulug'langan va uning chegarasi dunyodagina to'xtab qolmaydi do'stlik bu dunyo sarhadlarini kesib o'tadi oxiratda ham davom etadi va oxiratda do'stlar bir birlariga manfaat beradi ya'ni do'stlar do'stlarni shafoat qiladi rog'ib isbohoniy rahimaulloh mufrodatlarda aytadilarki har bir inson do'stga muhtojdir do'st yaxshi kunida yonida turuvchi qiyin og'ir kunlarda esa yordamchidir kimki aytsaki do'stga hojat yo'q u adashibdi chunki qanchadan qancha do'stlar o'tganki ehtiyojlarini qondirgan do'stining joniga oro kirgan kerak bo'lsa do'stlar uchun jonni ham ayamagan do'stlar o'tgan do'st qur'oni karimda va sunnati nabaviyada payg'ambar alayhissalomning hadislarda sunnatlarda keng bayon qilinibgina qolmasdan jumla o'tgan payg'ambarlar do'stlarga muhtoj bo'lganlar ya'ni do'stlar bilan muomala qilganlar do'stlarning sadoqatlariga guvoh ge bo'lganlar xususan rasuli akram sollallohu alayhi vasallam ham ana shunday do'stlarning sadoqatiga va ularning fidokorligiga o'zlari guvoh bo'lganlar va hatto maqtaganlar quron ularni hatto madh ham qilgan dinimizning tarqalishi dini islomning taralishi ham aynan mana shunday fidokor va sodiq do'stlarning yordami bilan oson kechgan bir eslab ko'raylika alloh subhana va taolo oxir zamon payg'ambari muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamni risolat bilan yubordi va u zotga yordamchi qilib chahor yorlarni berdi biz xalqimiz tilida chahor yor deb ataydigan zotlar bular sahoba ikromlar payg'ambar alayhissalomdan keyin xalifa bo'lishgan o'rinbosar bo'lgan sahobalarning eng ulug'laridan abu bakr siddiq umar al faruq utman zin nurayn va ali murtado roziyallohu anhudirlar mana shu do'stlarning eng kattasi abu bakr siddiq alloh taolo abu bakrni roziyallohu anhuni payg'ambar alayhissalomga sodiq do'st qilib berdi demak biz bundan o'rnak olaylik va tafakkur qilaylikki inson uchun eng birinchi do'stdan keladigan narsa bu sadoqatdir sodiqlikdir abu bakr siddiq bo'ldi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga o'rinbosar eng yaqin do'st so'ngra umar odil adolat sohibi bo'lgan zot umar ibn hattob roziyallohu anhu demak do'stlar adolatli bo'lishi kerak biz xato qilsak do'stimiz maqtab o'tirsa u adolat hisoblanmaydi do'st do'stga xatosini uning yanglishganini yaxshi gap bilan yetkazish kerak rostgo'y bo'lish kerak uchinchisi hazrat usmon roziyallohu anhu usmon saxovati bilan payg'ambar alayhissalomga ya'ni dini islomga xizmat qildilar demak do'st do'sti uchun saxiy bo'lishi kerak do'st do'sti uchun hatto moli tugul jonini ayamaydigan bo'lishi kerak hazrati ali karramulloh vajha alloh bu kishinig yuzlarini mukarram qilsin payg'ambar alayhissalom va dini islomga o'zlarining shijoatlari bilan ilmlari bilan xizmat qildilar demak azizlar do'st shijoatli bo'lishi kerak zero qo'rqoqdan do'st chiqmaydi va do'st ahli ilm bo'lishi kerak yoki ahli ilm bilan do'st bo'lishi kerakki johil do'st do'stini zalolatga boshlab qo'yishi mumkin demak biz bundan juda katta o'rnak olamiz va bu borada rasuli akram sollallohu alayhi vasallamning o'zlari ham do'stlari sohiblari sahobalari abu bakr siddiq roziyallohu anhu haqida aytgan hadislari bor keling shu hadis sharifning matni bilan avval tanishib chiqaylik abu bakr siddiq roziyallohu anhu sohibi rasulillah rasul alayhissalomning sohiblari do'stlari sahobalari fana manzilata aynan ana shu sahoba sodiqliklari tufayli oliy bir manzilaga ega bo'ldilar val makanataamiya ulug' makon sohibaga aylandilar ya'ni rasulullohni huzurlarida allohning huzurida vatandoshimiz imom al buxoriy rahimaulloh ushbu hadis sharifni mashhur sahoba abu said al hudriy رضي الله عنه دان رواية قلدلر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لأتخذت أبا بكر ولكن أخوة الإسلام ومودته لا يبقين في المسجد إلا إلا bu hadis sharifni payg'ambar alayhissalom masjidga sahobalar tomonidan ya'ni masjidning biqiniga joylashgan katta katta sahobalarni uylaridan eshiklar ko'p ochilib ketgandan keyin o'sha eshiklarni yopishga amr qilganlarida aytganlar o'zlarining eshiklari va do'stlari abu bakr siddiq roziyallohu anhuning hujrasidan masjidga ochilgan eshiknigina qoldirishga amr qilganlar qolgan eshiklar yopilgan edi hadis sharifning ma'nosi mazmuni ana shunday odamlar orasida menga o'zining suhbati ya'ni sohibligi do'stligi borasida va moli dunyosi borasida eng omonatligi bu abu bakrdir dedilar agar men robbimdan o'zga halil olganimda edi robbimdan boshqa yana halil eng yaqin do'st chunki rasul akram sallallohu alayhi vasallam alloh taoloni halil qildilar halili edilar eng yaqin do'stlari agar robbimdan boshqani halil qilganimda albatta abu bakrni halil qilgan bo'lardim o'zimga illo abu bakr bilan islomiy birodarlik bor oramizda va yana mavadda yaqinlik bor qarindoshlik ham bor do'stlik ham bor va hokazo dedilar va yana masjidda biron bir kishining eshigi ochiq qolmasin illo abu bakrning eshigi dedilar ya'ni mening eshigimdan boshqa abu bakrning eshigini ochiq qolsin boshqa eshiklar yopilsin dedilar bu azbaroyi abu bakr siddiq roziyallohu anhuning payg'ambar alayhissalomning huzuridagi maqomlarining alomati edi ham do'stliklarning ham eng yaqin zot bo'lganliklarining belgisi edi qur'oni karim bizga haqiqiy do'stlik qanday bo'lishini chiroyli uslubda bayon qilib bergan auzu billahi min shaytoni rojiym bismillahir rohmanir rohim illal muttaqin sadoqallohi azim bu dunyoda ko'pchilik bir birlarini do'stim birodarim og'aynim o'rtog'im ulfatim deb ataydi lekin qiyomat kuni birodarlar bir birini do'stman deganlar o'rtoq birodarman deganlarning ba'zilari ba'zilariga dushmanga aylanar ekan faqatgina alloh uchun do'st bo'lganlar allohni yo'lida taqvo orqali birodar bo'lganlargina do'stligi qoladi dunyo uchun do'st bo'lgan obro'si uchun dunyo do'st bo'lgan yoki boshqa dunyoviy g'arazlar maqsadlar bilan do'st bo'lganlar dushmanga aylanib qolar qolarkan illo magaram faqatgina alloh uchun do'st bo'lganlargina do'stligi qoladi va o'sha do'stlik ularga albatta manfaat beradi imom ibn kafir rahimaulloh o'zlarining tafsirlarida ushbu oyat karimaning tafsirida aytadilarki

birodarining do'stining dinida bo'ladi demak sizlar kim bilan do'st bo'layotganingizga e'tibor qiling dedilar qarasin kishi kim bilan do'st bo'lyapti albatta hadis sharifni sharhlaydigan bo'lsak kishi do'stining dinida bo'ladi degani ya'ni do'stning ta'siri katta bo'ladi o'zi aslida as suhbatu muassiratun deyiladi do'stlik doim birga yurishlik ta'sir qiladi suhbatlashish bevosita suhbat so'zi bizni tilimizda ko'p ishlatiladi aslida arab tilidagi sohiba so'zidan olingan o'sha do'st bo'lish birga yurish gaplashish ma'nosida birga yurgan odam do'st bo'lgan odam gaplashgan odam albatta do'stliga sherigiga ta'sir o'tkazadi demak sen kim bilan do'st bo'layapsan albatta bunga e'tibor qil chunki do'stingning kimligi muhimki senga undan yoki sendan unga albatta ta'sir bo'ladi buni biz ushbu hikmatli gapni ham yaxshi bilib olishimiz mumkinki ho'p bu hikmatli gapni abu homud al g'azzoliy hujjatli islom imom g'azzoliy o'zlarining ihyoi ulumiddin kitoblarida aytganlar aslu tadibil ta Sibyan, min lumi qonaisi bolaga odob berishlikning asli bolani yomon sheriklarga qo'shmaslik degan ekanlar hujjatli islom imom g'azzoliy bolaga odob berishlikning asli o'sha bolani yomon sheriklarga yomon bolalarga qo'shmaslik odob mana shundan boshlanadi chunki sherikdan birga yurgan odamdan do'stdan albatta ta'sir bo'ladi agar yaxshi vafodor sodiq taqvodor alloh uchun do'st bo'lgan odam bilan yuriladigan bo'lsa birga albatta undan yaxshilik o'tadi doim yaxshilik ta'siri bo'ladi shuning uchun imomi termiziy abu said al hudriydan rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu muvozanatni do'stga bo'ladigan munosabatni bayon qilganlar va aytganlarki do'st bo'lsang faqat mo'min bilan do'st bo'l taomingni esa taqvodor ta odam yesin deganlar ya'ni albatta mo'min musulmon odam doimo do'sti bilan muomala qilib yurganda bir birini uyida taomlanib yurishi bor va hokazo shuning uchun mo'min bilan do'st bo'l sababi iymonsizlikning do'stligiga ishonch yo'q musulmon mo'min bo'lmagan odam bilan siz ulfat bo'lishingiz mumkin biron bir narsada yoki savdoda sherik bo'lishlingiz mumkin lekin do'st bo'lolmaysiz sababi iymoni yo'q odamning ishonchi bo'lmaydi iymoni yo'q odam do'stlik qilolmaydi shuni nazarda tutib rasuli akram sallallohu alayhi vasallam do'st bo'lsang faqat mo'min bilan do'st bo'l taomingni faqat taqvodir odam yesin degan ekanlar imom muslim abu dardo roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qilibdilarki do'st do'stini doim duo qilish kerak ekan ortidan ayniqsa duo qilish kerak do'stning o'z birodarining ortidan g'oyibona qilgan duosi albatta qabul bo'lar ekan ushbu hadis sharifdan biz olyapmiz bu ma'noni va kim birodarining ortidan g'oyibona haqiga duo qilsa bir farishta bir malak kelib valaka misl deb turar ekan valaka bi mislin senga ham shu bo'lsin deb turar ekan shuning uchun ilgari o'tgan salafi solihlarimiz biron bir narsaga muhtoj bo'lib qolsalar shuni avval do'stiga tilar ekan ey robbim birodarimga mana bu narsa zarur bo'lib turibdi ato et degan ma'noda va alloh taolo uning o'ziga ham shuni ato etishini ular yaxshi bilardilar deyiladi abu dardoning o'zlari bu sahoba aytgan ekanlarki men har namozimning sajdasida yetmishta do'stimni ismini aytib duo qilaman degan ekanlar albatta bu har namozimning sajdasida de deganlari bu nafl namozlarni nazarda tutganlar do'stlik shu qadar ehtirom qilinardiki sahobalar orasida sahobalarning bir birlariga do'stligi zarbul masal bo'lib ketgan edi chunki ular haqiqiy ma'nodagi zarbul masal bo'ladigan darajadagi do'stlik haqida ma'lumotlarni rasul akram sollallohu alayhi vasallamdan olgan o'rgangan edilar payg'ambar alayhissalom o'zlari do'stlar bilan qanday muomala qilinadi hayotlarida sunnatlarda ko'rsatib bergan edilar sahobalarda bu narsa yuksak maqomga chiqqan edi mana ularning birlari abu dardoni qarang nafl namozlarning sajdasida yetmishta do'stimniima ismini aytib duo qilaman der ekanlar do'stga vafodorlik salaflarimizdan birlari do'sti vafot qilib ketgandan keyin qirq yilgacha do'stini oilasiga yordam qilib turganligi ularning kam ko'zdan xabardor bo'lib turganligi zarbul masal qilinadi haqiqiy sodiq do'stlik mana shunday bo'ladi imom shofiiy rahimaulloh aytgan ekanlarki agar do'sting dushmaningga muvofiq kelsa ya'ni dushmaning tarafini olib dushmaning bilan ham fikr bo'lsa bilginki ular birgalikda sherik bo'lib senga dushmanlikka o'tibdilar degan ekanlar ya'ni do'st doim do'stiga muvofiq bo'lishi kerak chunki ulkan oltin qoida bor do'stning do'sti do'stim bo'ladi do'stning dushmani dushman bo'ladi men uchun degan qoida axir qanday do'st bo'lsin do'stining dushmani düşman dostu bilan do'stlik qilsa imom shofiiy aynan mana shuni aytyaptilar agar sening dushmaningga do'stlik muvofiq kelayotgan bo'lsa dushmaning bilan aloqa qilib u bilan birga yurayotgan bo'lsa bilginki ular sherik bo'lib senga dushmanlikka o'tibdi degan ekanlar hazati ali ibn abi tolib roziyallohu anhu aytgan edilarki alaykum bil ihvan birodar do'st topingizlar o'zlaringizga chunki udatun haqiqiy birodar bo'ladigan do'st دنيا و آخرت ده سيان جغيندر. ألا تسمع إلى قول أهل النار دوزه أهل نين قرآن الكريم ده بقصة قلنا ده شعراء سورة بريزو بريزو كلا ده فما لنا من شافعين فما لنا من شافعين ولا صديق حميم قاني عند bizga g'amxo'r bir do'st yo'q der ekan bu voqeani hasan al basriy roziyallohu anhu chiroyli tafsislab bergan do'zax ahlidan birlari g'oyib bo'lib qoladi shunda qolgan do'zaxiylar falonchi ko'rinmayapti qani u desa u jannatga ketdi shafoat qilindi shunda qolganlar nima uni bir payg'ambar qarindoshi bormi yoki otasi shafoat qildimi yo aka ukasi bormi desa yo'q uni sodiq do'sti shafoat qildi degan javob bo'larekan ana shunda do'zax ahli hasrat qiladiki qani bizga endi shafoat qiladigan g'amxo'r do'st bormi deb g'amxo'r shafoat qiladigan do'st bo'lmaganligining hasratini qilar ekan demak birodarlar do'stlikning chegarasi muvozanati shunday do'st qilingki shunday do'st tutingki do'stingiz nafaqat sizga bu dunyoda vafodor sodiq balki oxiratda bir biringizni shafoat qiladigan do'st bo'ling buning uchun do'st do'stga shu qadar ko'ngil qo'yib shu qadar yaqin bo'lib shu qadar vafodir bo'ladiki do'stini himoya qiladi do'stini qo'riydi do'sti haqida yolg'on ma'lumotlar kelganda yoki do'sti haqida tuhmatlar kelganda yoki do'sti haqida yomon xabar kelganda yomon xabarlarga ke ishonib ketavermasdan do'stini tasdiq qiladi qanday do'stlik bo'lsin do'sti haqida birinchi kelgan yomon xabarga ishonib ketaversa va do'sti bilan aloqani uzib do'stlik rishtasini uzaversa albatta u do'stlik o'zi boshdan oyoq soxta do'stlik bo'lgan bo'ladi boshdan oyoq sayoz do'stlik bo'lgan bo'ladi haqiqiy do'st do'stini himoya qiladi do'stiga uzr topadi shuning uchun do'st bo'layotganda alloh uchun do'st bo'ling albatta hech bir banda aybdan xatodan xoli emas agar siz beayb banda bilan do'st bo'laman desangiz unda farishtalar bilan do'st bo'ling farishtalarda gunoh yo'q ularda nafs yo'q inson borku unda nafs bor inson borki u xato qiladi do'stingizni qancha fazilati bilan qabul qilgan bo'lsangiz shuncha xatosi bilan qabul qilsangizgina do'stingiz bo'ladi illo bu dunyodan do'stsiz o'tasiz aziz do'stim alloh subhanahu va taolo bu go'zal xulqni o'zimizda shakllantirishimizda bizga o'zi yordamchi bo'lsin do'stlar hamma vaqt yonimizda bo'ladilar har qanday holatda ularga suyanamiz ba'zan sirlarimizni aytamiz har qanday holatda do'st bizning do'stimiz dunyoda ziynatimiz oxiratda esa suyanchig'imiz bo'ladi alloh subhana va taolo bir biriga ollohni yo'lida do'st bo'lgan odamlarga qiyomat kuni o'zining arshining soyasidan boshqa soya bo'lmagan kunda arshining soyasidan joy berar ekan ya'ni haqiqiy do'st olloh uchun do'st bo'lganlardir alloh uchun do'st bo'lganlar bir kuni olloh uchun ajrashishlari mumkin lekin boshqa narsa uchun ajrashmaydilar alloh subhana va taolo bizga bunday go'zal hislat go'zal o'rnak go'zal xulq beribdi biz bu xulqimizni do'stlarimizga sadoqat ko'rsatish bilan ularning sadoqatiga sherik bo'lishlik bilan izhor qilaylik do'stlar sog' bo'lsin عزيز براد الله رمضان كريم مبارك بوسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته